Obunachilar navbatdagi yil 130 sammasi vali. Tanaq ekan 1982-yilda ishlab chiqarilgan. Mana diskalarni qaranglar. Diskalarni e'tibor beringlar, balonlarga e'tibor beringlar. Balonlar ham zo'rlarini qo'yishibdi. Bakovlarga ham o'sha katta bakovlardan qo'yib qo'yishibdi. Polni kraskani qilib, atido tayyorlanibdi, bortni ham tayyorlashibdi mana ramalari. Gaz balonida 1 2 3 4 5 tasini ko'ryapman. Qo'yganini hozir nar tomonda bir ko'rib chiqamiz. 12 ming baho so'ralyapti bu mashinaga ham. Balonlarga zo'r masakan oldi-yu, lekin yomon emas har qalay. Linoni ham bor, anaqa chexollari bor. Salom. Salom qismi. Yomon emas. Ha, 7 ta ekan-da, 7 tami? 7 ta gaz balon. Orqa balonlar Xitoy mana yaxshi. Diskalari. Motor, radiator jild. Yangi. Yangi. Korobka mos yaxshimi? Zo'r, ishga tayyor. Otmaydi korobkalar ham? Yo'q, yo'q. Bort uzunligi necha? 380. 380 ga 140. 12 ming kami bor, savdosi bo'ldimi? Bermaganingiz. Rost mana qo'lni siltab, 8700 ga bergan. 8700 baho bo'ldi, berilgani yo'q. Unda pastga bitkizib yuboramiz ishda. Xudo xolasa unda pastga bitkizib yuboramiz. Rama butun. Butun. Silindrda ham ish yo'q ha. Tozlanajak. Tushunarli. Telefon raqamingiz? 97. 97lik. 207. 207. 77-74. 77-74 ga telefon qilsanglar kelishib olasizlar, kamini egalari bilan bafurja kelishib, kelib minib ko'rib, tekshirib sotib olishingiz mumkin. Aloqaga chiqasizlar, olinglar mana bunisini, olinglar bunisini, ikkalasini ham narxini bir xil etishyapti. Kamchalasini kelishib olasizlar.